Assalomu alaykum hammaga. Bizni kuzatib borayotganlar, hurmatli mijozlar. Sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Shayxon Tohir tumanida joylashgan Orientir Malika savdo majmuasi 12 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Videoni oxirigacha ko'ringlar, qiziq bo'ladi. Xonalari ichi ham, kattaligi ham, planirovkasi juda ham ajoyib tushgan, remontlari juda ham yaxshi. O'zingizlar guvohi bo'lasizlar video davomida 12 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Video sal uzoqroq bo'lishi mumkin, sababi hovli katta, imoratning kvadraturasi 1,5 ming kvadrat metr, 4 ta uryvindan iborat, podval 1-chi va 2-chi qavat, eng tepasi mansarda. Bu mana hovlining ko'rinishi, hovlida basen, letni kuxnya va sanuzel joylashgan. Basenning ko'rinishi, chuqurligi 1 metr 70 sm, uzunligiga 10 metr, eniga 5 metr. Yaxshi mahallada joylashgan, ko'chalari keng. Hozir mana letni kuxnyalarni yaqinroq borib ko'rsataman. Va ko'cha tarafdan kirishga ikkita avtomat darvoza o'rnatilgan. Hovlini bir burchagida sanuzel joylashgan. Endi uy ichiga kiramiz. Xonalarni joylash tartibi, planirovkasi va remontlari bilan tanishtirib chiqaman. Mana uy ichiga kiramiz. Prixoshka. Chap tarafda kuxni joylashgan va o'ng tarafda zalga kirsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Kuxnadan boshlaymiz. Chap tarafda 6 ga 5 30 kvadrat metrli kuxni tushgan. Bu joyda ikkita sanuzel alohida qilingan. Ha, hojatxona. Joyda zina podvalga va 2-chi qavatga ko'tarilish uchun va kattagina zal. Zalning razmeri uzunligiga 14 metr, eniga 10 metr. 140 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan katta zal. O'zingizlar ko'rib guvoh bo'lib turganingizdek, sifatli remont qilingan. Arzon qurilish mollari ishlatilmagan. Bu joyda birinchi qavat uchun yotoqxona
ichida sanuzel bor. Va garderob uchun mo'ljallangan joy bor. Bu joyda mana garderob uchun mo'ljallangan joyi va sanuzel. Demek birinci kavattı zal, 140 kvadrat metre maydonga ega bo'lgan kattagina zal, yotoqxona ve ikkita sanuzel bo'ldi, kuxna joylashgan. Endi uyi ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Xonalar joylash tartibi eng chekkadagi xonadan boshlaymiz. Bu joyda sanuzel joylashgan. Ve yotoqxona. Ve 3x3, 9 kvadrat metr garderob uchun mo'ljallangan joy. Bu joyda ikkinchi qavat uchun zal joylashgan. Bu zalning ham razmeri birinchi qavatdagiga o'xshab 140 kvadrat metr. Ya'ni uzunasiga 14 va eniga 10 kvadrat metr. 2ga bo'lingan bu zal birinchi qavatda yaxlit bitta katta xona edi. Bu joyda 2ga bo'lingan. Bu joyda mana televizor qo'yish uchun rezetkaga tashlangan. Va zalning ikkinchi yarmi. Bu joyda ham xuddi shunaqa joyi bor. Bu joyda bola uchun ajratilgan yotoqxona. Patalog balandligi 3,5 metr. Bu xonalar razmeri 5x5,5. Bu joyda sanuzel joylashgan. Ve yine bitti yotoqxona. Bu yotoqxonaning ichida ham o'zining sanuzeli bor.
Endi uyga eng tepa qismi mansardaga ko'tarilamiz. Mansarda ham bitta yaxlit xonadan iborat. Manzara kısmını trenajörünü için ajratıp koyulgan. Sebebi podvalda juda ham qiziqarli narsalar bor. Hozir podvalga tushganimizda o'zingiz ko'rib guvoh bo'lasiz. Demak, uyga eng tepa kısmı manzara. Podvalga tushamiz. Bu uy podval qismi o'n tarafda ikkita xona joylashgan, omborxona sifatida foydalansa bo'ladigan va podvalning yarmi qismi dam olish uchun ajratilgan joy bor. O'zimizning o'zbekona milliy qilib remont qilingan. Bu joyda sauna, basen, dam olish uchun mo'ljallangan joy, tapchan qilingan va mana shunaqa ajoyib rassomli tomonda chizilgan rasm. Qadimgi eshiklar va tapcha. Dizayner va ustalari ishiga a'lo baho, juda ham chiroyli chiqqan. Bu joyda sauna, basen va dush joylashgan. Podvalning bu yarim qismida karavoki uchun ajratilgan xona. Devorlarga zvuko poglashayishning, ya'ni ovozni yutadigan materiallar bilan qoplangan. Tashqariga baland ovoz eshitilmaydi va bu joyda dam olayotganligi xalaqit bermaydi. Bu joyda uyning eng asosiy qismi katerni joylashgan. Va hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Demak, bu joy Shohontohur tumanida joylashgan Orientir Malika savdo majmuasi 12 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 1.5 ming kvadrat metr. 6 ta xonasi bor. Basen, sauna va yozgi kuxni. Yaxshi mustahkam, sifatli qurilgan uy. Qiziqarganlar bo'lsa, 99li 856 7080 raqamimizga murojaat qilishingizni so'raymiz. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.
yaxshi niyat qilganligi bu uydan ham chiroyli va yaxshiroqlarni nasib qilsin.